Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve barakatuh. Hürmetli teletomoşabinler, aziz muhlisler, Allah subhanahu ve teala'ga bir adet hamdü sanalarımız, şükranelerimiz bulsun. Uluğ ayyam, mübarek, Ramazan-ı Şerif ayını yaxshi bir ko'tarinki ruhda Alloh subhanahu va taolodan ulkan ajru savoblar umid qilgan holatda Alloh buyurgan ibodatlarni astoydil ado etishlikka muyassar bo'lib turibmiz. Alloh taolo barcha to'ati ibodatlarimizni, duolarimizni qabul aylagan bo'lsin, gunohlarimizni o'zi mag'firat qilsin. Barchalaringizni xonadoningizda Alloh taolo mana shu kunlarning sharofati bilan fayzu barakotlarini o'zi davomli qilib ato aylasin. Muhterem azizler, Ma'rifi Suhbetler Türkümü'den birleyetken kursatuğumuzun navbetteki sonunu başlayımız. Bugünkü kursatuğumuz mavzusu Sile-i Rahim, karındaşlık alakalarını bağlaşlık hakkı da buladı. Elbette, kavmi karındaş bilen Sile-i Rahim kılış, ortadaki alakanı müstahkem tutuşluk bu Allah'ın emru fermanı, biz bendelerine büyürgen en katta vacibatlardan biri hisoblanadi. Alloh taolo Qur'oni Karimda bir nechta o'rinlarida sila rahmga buyurgan. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam ko'plab hadislarida biz ummatlarini sila rahmga chaqirganlar. Ayni paytda qavmi qarindoshdan uzilishlik, qati'atur rahim og'ir gunoh ekanligini ham bayon qilganlar. Bugun mana shu xususda suhbat qilish uchun bir qancha ahli ilm ulamolarimizni studiyamizga taklif qilganmiz. Mana yonimizda Toshkent shahridagi Shayxontohur tumani Oqlon masjidining imom xatiblari Sobirjon domla Rustamov. U kishini yonlarida Jizzax viloyati Zomin tumani bosh imom xatibi Ma'rifatli masjidining imom xatiblari Abrorjon domla Ravshanov tashrif buyurishgan. Xush kelibsizlar. Allah subhanahu va taolo mana shunday ulug' ayyom muborak Ramazon-i Sharifda olib borayotgan xizmatingizlarni ulkan ajru savoblar bilan taqdirlasin. Avvalo o'zingizlarni sog'u salomatlikda mana shunday ulug' ayyomlarni o'tkazib borayotganligingiz bu Allohning bir ne'mati. Mana shu ne'matni o'zi bardavom qilsin. Bugungi suhbatimiz juda ham bir muhim mavzu. Sila-i Rahim. Har bir inson bevosita aloqador bo'lgan mavzu. Shuning uchun buni ahamiyati haqida umuman Alloh taolo bizning uchun nimaga bu sila rahimni farz qildi? Buni naqadar bizni hayotimiz va oxiratimiz uchun ahamiyati bor. Mana shular haqida suhbatlashsak, Sobirjon domla avvalo sizdan boshlasak suhbatni. Mana shu sila rahimni asli mohiyati nima o'zi? Nima degani? Dinimizda qanchalik buni ahamiyati bor? Hukmi nima? Mana shular haqida bir suhbat qilib bersangiz. Bismillahirrohmanirrohim. Albatta bizning muqaddas dinimizda insonlarni jamiyatda yashar ekan, ularni bog'lab turadigan, ularni ahl inoq qilib turadigan rishtalar ham buyurilgan. Shulardan bittasi, eng yaqin rishtalardan biri bu qarindosh urug'lik rishtasi. Alloh taolo Qur'oni Karimda yuqorida siz aytganingizdek ko'p oyatlarda qarindosh urug'larga bog'laninglar. Nimaki yaxshilik qilsalaringiz qarindoshlardan boshlanglar. Qarindoshlarga bog'lash to'g'risidagi oyatlarda zil arham yoki bo'lmasam o'sha zil qurba degan nomlar bilan keltirildi. Zil qurba deganda qarindoshlar ma'nosida bo'lsa, zil arham ham qarindoshlar, qon qarindoshlar ma'nosida keladi. Va bu yerda o'sha jamiyatni o'rtasida insonlar yashar ekan, birinchi o'zlarining eng yaqinlari, ota-onasi, aka-ukasi, opa-singlisi, amma-xola, tog'alar, amakilar, shu ota tomonidan, ona tomonidan nasabda bo'lgan qarindoshlar bilan juda ahil bo'lsin, juda inoq bo'lsin. Ular bilan bordi keldi qilsin. Ular bilan doim ana shunday bog'lanib yashasin. Ularning o'rtalarida biror bir uzilishlik bo'lmasin, kelishmovchilik bo'lmasin, ular bir-birlari bilan hech qachon ixtiloflashmasin degan ma'noda juda ko'p oyatlar keladi. Shundan bir oyat
Kur'an-ı Kerim'de Bakara Suresinin 215. ayetinde Allah Teala şunu merhamet kıladı. Bismillahirrahmanirrahim. Yes'alunaka mâzâ yunfikûn. Kul mâ enfaktum min hayrin felil valideyni vel akrabina vel yetama vel mesakini ve ibnis sabili ve mâ taf'alû min hayrin fe innallâhe bihi alîm. Sadakallahu azim. Sizden ey Muhammed kendi ihsan kılışına soraydılar. Eytin nemeyi ki hayır ihsan kılsengiz ota onaga, karındaşlar, yetimler, miskiller ve musafirlerge kılıngiz. Allah har kendi kılgen ihsanlarınızını bilip turuvchidir dedi Allah Teala. Şu yerdeki bende de hem beş de yakın insanlarga yardım kılış bilen birge ota onadan ki darhol Allah Teala karındaş urug'larga yaxshilik kılınlar. Nemeyi ki yaxshilik kılsalaringizdi. Qanday yaxshilik turib bo'lmasin, u yaxshilik bo'lsa birinchi qarindoshdan so'ralsin. Qarindoshga bog'lansin, qarindoshniga o'sha yordam kerak joyiga yordam qilinsin degan ma'noda. Va bu oyatning yana bir ma'nosi ahillik, inoqlik, ana shu ihsonlarda bir-birlarga katta xayr bor, yaxshilik bor deb kelyapti-da. Chunki Qur'oni Karimda xayr bilan Alloh taolo kelgan oyatlarni hamma ulamolar aytadilarki, albatta tom ma'noda yaxshi. Biror narsani berish yaxshi, ana shu bergandan keyin ularning bir-birlariga rishtalari bog'lanib qolishi yana yaxshi. Biror bir boshiga ish tushsa, qarindoshim bor u deydi. Biror bir qiynalsa, mana suyanadigan amakim bor deydi, akam bor deydi. Hatto janob Rasul akram sallallohu alayhi vasallam men amakim Abbosni yaxshi ko'raman. Sizlar ham yaxshi ko'ringlar. Kim meni amakim Abbosni yaxshi ko'rsa, meni yaxshi ko'rgan bo'ladi. Yoki qizlari men Fatimani yaxshi ko'raman. Sizlar ham Fatimani yaxshi ko'ringlar. Kim Fatimani yaxshi ko'rsa, meni yaxshi ko'rgan bo'ladi. Mana janob Rasul akram sallallohu alayhi vasallamga oyat tushishi bilan birinchi qarindosh urug'larini da'vat qilardilar. Ya'ni eng katta yaxshilik, eng katta xayr Allohning kalomidagi barcha buyruqlarni janobimiz o'z qarindosh urug'lardan va qaytariqlarni ham o'z qarindoshlardan qaytaradilar. Agar Qur'oni Karimda biror bir ish munkar bo'lib qolsa, birinchi amakim Abbosdan boshladim yoki o'sha o'z yaqinlaridagi o'sha nuqsonlar bo'lsa, ularni tark etishlarini talab qilganlar ko'pchiliklarinchida. Demak, bir umumiy ma'noda qarindosh urug'lik jamiyat o'rtasida insonlarni ahil, inoq, jipis bir-birlari bilan mustahkam yashashlikka juda katta omil bo'ladi. Agar qarindosh urug'lar bir ahil bo'lsalar, jamiyatning bir bitta katta go'zal jabhasi, go'zal bir to'plami ahil bo'lgan bo'ladi. Shuning uchun ham Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hatto qudalargacha aytdilar. Qudalar ham qarindoshga kirdi. Qudalar ham o'sha kelin tomonidan yoki kuyov tomonidan yaqin insonlarga aylandi. Hatto o'sha qudalarga yaxshi munosabati bo'lishlargacha aytilindi. Qur'oni Karimning oyatlarida qarindosh urug' yaqinlar to'g'risida so'z kelganda Qur'oni Karim sharik, ya'ni Qur'oni Karimdek, Qur'oni Karimdek go'zal ahillikka, inoqlikka chorlagan biror bir hukm bo'lmaydiki. Qur'oni Karim agar hamma shunga amal qilsa, Qur'oni Karim oyatlariga rioya qilsa, birorta bir jamiyat o'rtasida kelishmovchilik bo'lmasligini ko'rinib qoladi. Hatto sadaqot bo'lsa ham qarindoshdan boshlang dedilar. Biror bir yaxshilik bo'lsa ham qarindoshdan boshlang dedilar. Qarindoshlardan birortasidan uzilmanglar degan oyatlar keldi. Albatta jamiyatimizni, umuman millatimiz, umuman dinimizni juda bir katta o'g'iti, odobi, vojiboti, farzlari qarindosh urug'ga bog'lanish bo'lib qoldi. Ulamolardan Imom Qurtubiy rahmatullohi alayh shunday degan ekanlar: "Ittifoqatil millatu ittifoqatil millatu ala anna silatar rahmi vojibatun va anna qati'ataha muharramatun." Albatta qarindosh urug'ga bog'lanib yashash vojib amalidir. Undan uzilishlik esa harom amalga kiradi degan ekanlar. Mana shundan hammamiz yaxshi bilishimiz kerakki, doim qarindosh urug'larni tashlab qo'ymasdan, yelkadosh bo'lib, holdan xabar olib, ularni ko'rib, ular bilan jipis ahil yashashimizga mana shu oyatlar dalil bo'ladi. Siyla rahmni bog'lashlik dinimizda naqadar yuqori o'ringa qo'yilgan ekan. Hadisda ham aytiladiku, Alloh subhanahu va taolo azalda shu qarindoshlikni
yaratgan ekan, mahluq qilgan ekan. Biz qarindoshchilik deganda, siylay rahim deganda bu shunchaki bir oddiy bir munosabat emas, balki bu bir mahluq yaratilgan. Ya'ni Alloh taolo rahimni yaratdi deydi. Ya'ni mehrni odamlarni siylay rahim bilan bog'laydigan asosini yaratdi-da aytdi o'sha yaratgan mahluqiga aytdiki, kim san bilan bog'lansa, men unga rahmatimni payvasta qilaman, bog'layman. Kim sendan uzilsa, men undan o'zimni rahmatimni uzaman deydi. Demak, mana bu kim Allohning rahmatidan umidvor bo'lsa, Allohning rahmatiga payvasta bo'lishni xohlasa, yerdagi o'zini mana shu bog'lanadigan qarindoshlik rishtasiga bog'lanish kerak ekan. Bog'lansa Alloh taolo unga bog'lanar ekan. Agarki qarindoshlardan uzilsa, undan Allohning rahmati ham, madadi ham, nusrati ham uzilib qolar ekan. Mana shunchalik bizni hayotimiz va oxiratimiz uchun juda ham muhim ekan. Rahmat. Abrorjon domla, endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ham bu mavzuni juda ham keng yoritganlar. Juda ham bu mavzuga biz ummatlarni e'tiborlarini tortganlar va shu bilan bir qatorda albatta har bir amalni ketida bir hikmat bor, bir fazilat bor, bizga yetadigan bir manfaatlari bor. Mana shularni ham bir bayon qilib bersak. Albatta domlajon, siylay rahim qilishni ortidan insonni shaxsiga, oilasiga, domlamiz aytganlaridek butun jamiyatga yaxshilik inadi. Birinchidan siylay rahimni foydasi nima desa, insonni iymonini kamolot cho'qqisiga olib chiqadi. Payg'ambarimiz alayhissalom o'zlari muborak hadislarda aytadilarki, "Man yu'minu billahi val yawmil akhir falyukrim dayfahu." Kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, mehmonini ikrom qilsin. Unga yaxshi muomala qilsin. "Va man yu'min billahi val yawmil akhir falyasil rahimahu." Kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, qarindoshlik rishtasini mahkam tutsin dedilar. "Man yu'minu billahi val yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut." Kim Allohga va oxirat kuniga iymon keltirgan bo'lsa, demak, yaxshi gapirsin, gapirganda yaxshi gaplarni gapirsin, bo'lmasa sukut qilsin deganlar. Bu muttafaqun alay hadis. Bizga kerak bo'lgan mavzuyimizga bog'lig'i, qarangki, iymoni kimni Allohga va oxirat kuniga iymoni bo'lsa, deyaptilar. Bu deganlar iymoni kamol darajasida bo'lsa, komil iymoni bo'lsa. Demak, inson qarindosh urug'lariga yaxshilik qilish bilan iymonini sayqallaydi. Iymonimiz kamol topar ekan. Darajamiz Allohning huzurida oshib borar ekan. Bu bir manfaati. Shaxsimiz uchun, dinimiz uchun. Endi dunyoda nima manfaati bor? Deydigan bo'lsak, payg'ambarimiz alayhisalom aytlarki, "Man ahabba ayyubsata lahu fi rizqihi va an yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu" dedilar. Ya'ni payg'ambarimiz alayhisalom aytayaptilarki, kimni dunyoda rizqini keng bo'lishi unga yoqimli bo'lsa va umrini uzun bo'lishi yoqimli bo'ladigan bo'lsa, qarindoshlar bilan yaxshi muomalada bo'lsin, ular bilan qarindoshlik rishtasini mustahkamlasin dedilar. Demak, qarindoshlarimiz bilan qilayotgan yaxshi muomalamiz, bordi keldilarimiz, unsu ulfat, mehr muhabbatda, mavaddatda bo'lishimiz bizni rizqimizga baraka kiritar ekan. Rizqimizni keng bo'lishi, mo'l-ko'l bo'lish, avvalambor shu yaxshilik qilayotgan insonni shaxsiy rizqi. Albatta, shu bir ota agar shuni qilayotgan bo'lsa, oiladagi oila a'zolarini rizqi ulug' bo'ladi. Endi har bir inson buni qiladigan bo'lsa, bir jamiyatda shu jamiyatni rizqi mo'l-ko'l bo'lar ekan. Allohning rahmati mana shu xalqqa, mana shu oila, shu insonni boshiga yog'ilar ekan. Yana umrimizni uzun bo'lishiga sabab bo'lar ekan. Albatta, umrni uzun bo'lishi ham bir yaxshi, Allohu taolaning buyuk bir ne'mati. Demak, mana bu dunyoviy manfaatlardan hisoblanar ekan. Yana Rasul akram alayhissalom aytadilarki, mana hijratni oladigan bo'lsak, o'sha ilk hijrat vaqtida Madinaga borganlarida aytgan gaplaridan biri ham, birini orasida ham aynan mana shu qarindoshlik rishtasini bog'lash bor. "Ya ayyuhannas" dedilar. "Ya ayyuhannas afshus salama baynakum." Ey insonlar, o'rtalaringda salomni ochiq yoyinglar. Ya'ni biz tinchlik odamimiz. Salom bu tinchlik, yaxshilik. Tinchlikni yoyinglar. Tarqatinglar, o'zaro xushmuomalada bo'linglar
dediler ve yana ettiler ki vat'imut ta'am, taam ulaşınlar. Demek sahavatli buluş ham, hoşmuamilali buluş bilen birge müminni bizni ziynatımız eken Peygamberimiz aleyhisselam bunga buyur yaptılar. Taam ulaşınlar, cemiyette aç kagan bulmasın, kam ta'minlanganlar bo'lsin, boshqa bo'lsin, qo'shnimiz yoki aynan mavzuyimizdagi qarindoshlarimiz och bo'lib, o'zimiz to'q bo'lsak, demak bu ham durust bo'lmas ekan. Vasilul arham. Qarindoshlarga yaxshilik qilinglar. Yaxshi muomalada bo'linglar dedilar. Vasallu billayli wan-nasu niyam. Odamlar tunlarda uxlab yotganda namoz o'qinglar. Mana alhamdulillah Ramazon kunlarida butun xalqimiz masjidlarda qorilarni ketida qiyomda turamiz, xatimlarni eshitamiz. Boshqalar uxlayotgan vaqtlarda mana bu ham demak bir himmat, bu g'ayrat, mana shu xalqimizga yaxshilik, bir insonni o'ziga, shaxsiga yaxshilik keltirar ekan, buni hadisning oxirida Rasululloh akram aytayaptilarki, "Tadkhulu jannata robbikum bisalam." Agar mana shu yuqoridagi ishlarni qilsalaringiz Robbilaringizni jannatiga salomatlik bilan kirasizlar. Xursandchilik bilan kirasizlar deyaptilar. Demak, silai rahim qilish boshqa fazilatli ishlar qatori bizni jannatga kirishimizga sabab bo'ladigan Allohning buyuk fazli marhamatiga sazovor bo'lishimizga sabab bo'ladigan mana shunday ajib bir go'zal ibodat ekanda. Demak, silai rahimni biz shunday qilishimiz natijasida qarindoshlar bilan aloqani mustahkamlashimiz bilan biz hayotimizga mazmun kiritar ekanmiz, fayz, barakot kirar ekan va albatta buni oxiratda ajri savobi bor. Chunki Alloh buyurgan ishni qilyapmizmi, uni ketida mukofotlari ham bor. Sabirjon domla, endi bu silai rahim degani bir ota-onadan tug'ilgan kishilar, mana yuqorida aytib o'tdingiz, u ota-ona, farzand, aka-uka, tog'a, xola, amma va boshqa-boshqa. Demak, bir ota-onadan tarqaganlarni o'rtasidagi aloqasini nomini silai rahim der ekan. Demak, bu avloddan avlodga ketishi kerak bo'lgan an'ana ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bir hadislarda aytadilar: "Ta'allamu min ansabikum litalikay tasilu arhamakum." O'zingizlarni nasl-nasabilarni o'rganinglar. Kimlardan tarqab kelyapsizlar? Ajdodlaringiz kimlar? Avlodlaringiz kimlar? Mana buni bilsangiz, demak, silai rahimni mana shular bilan bog'lashingiz oson bo'ladi. Demak, inson o'zini bobokalonlarini tanish kerak ekan. O'zi bilan tug'ishgandan tashqari o'zi ota-onasidan, bobokalonlardan tarqaganlarni kim ekanligini bilsa, ana shular bilan aloqani bog'lashi kerak bo'lar ekan. O'z navbatida, demak, bu an'ana demak farzandlarga ham o'tib borish kerak. To'g'rimi? Chunki kesilib qolish kerak emas. Biz ota-onamizdan ta'lim oldik, ular ota-bobolardan ta'lim oldi, qanchalik qarindoshlar bilan mahkam aloqa qilish kerakligini. Demak, biz ham o'zimizni avlodlarimizga shu ta'limotni berishimiz kerak ekan. Demak, shu borada ham bir suhbat qilsak. Albatta, qarindosh urug'ga bog'lanish, qarindosh urug'larni tanish, ular bilan bordi-keldi qilish va keyingi yosh avlod, farzandlar, nabiralarga, abiralarga ularni tanishtirib borish, ulardan uzilib ketmaslik to'g'risida yuqorida siz aytgan hadislarda va yana boshqa hadislarda haqiqatan ham shu o'rganinglar deb buyurgan hadislari bor janobimizni. An Abi Hurayra radhiyallohu anhu qala Rasululloh sallallohu alayhi vasallam ta'allamu min ansabikum ma tasilu bihi arhamakum fa inna silatar rahmi mahabbatun fil ahli masra'atun fil mali va mansa'atun fil athari sadaqa Rasululloh sallallohu alayhi vasallam. Mana shu hadisda ham endi nom-nom Rasululloh sallallohu alayhi vasallam aytdilarki, sizlar o'sha qarindoshlikda bog'langan nasablaringizni o'rganinglar. Kimlarga taqalasizlar? Kimlarga borasizlar? Va bu o'rganishlaringiz sizlarga o'sha ahllaringizga muhabbat olib keladi. Avvallari ota-onalarimiz o'sha qarindosh-urug'larimizga yetalab borardi. Hozir ham shunday. Yetalab borib, ularnikida 2-3 kun, 1 kun qolib, tanishtirib, shular bilan bordi keldi qilasizlar bolalarim bizdan keyin degan pand-nasihatlarni ko'rganmiz biz. Va hozirda ham shunday qilishadilar. Va mana shunda, demak, birinchisi muhabbat bo'lar ekan.
şu meni qarindoshim deb yuragingiz sal bo'lsa ham o'shanga nisbatan issiq turadi. Ko'pchilik ichida ko'rsangiz ham shu meni ota tomonimdan qarindoshimmi, ona tomonimdan ham bir yaqinimmi deb borib ko'rib qo'yasiz. Xolohvol so'rab qo'yasiz. Va ular bilan rishtalaringizni bordi keldi qilishlaringizni ham bir rejalab qo'yasiz. Yoki bu qarindosh urug'ning yana bitta tomoni o'sha nasablarimizni bilib turishligimiz ular bilan quda-andachilik aloqalari bo'ladi. Ana shularda qaysilar bilan quda-andachilik qilishimiz kerak? Qaysilari bizga mumkin emas qarindoshlar ichida va qaysilaridan uzilishib ketyapmiz o'shalar bilan bog'lansak qanday bo'ladi? Bu ham juda bir katta masala bo'lib qolgan bizning xalqimizda. Yaqinda bir o'sha nikohda o'tirganimizda kelin tomon sal yig'lab qoldi. Nimaga yig'layapti desak, uzoqqa turmushga chiqib ketgan ekan. Ha nimaga uzoqqa chiqib ketyapti deb so'rasak, boshqa mamlakatga. O'sha yerda bitta ammamiz qolib ketgan. Shular bilan qarasak uzilishib ketamiz. Shunga qizimizni beryapmiz. Shu opa amma xolalarimiz bilan bog'lanib qolishimiz uchun uzilishib ketmasin deb qarang. Keyin o'sha bizni mana shu hadisdagi ular bilan bog'laninglar, o'rtalaringizda muhabbat bo'ladi degani mana yana davom etib ketadi. Shular bilan uzilishib ketmaydi. Garchi u qizimizga o'sha nima qilganda aytdiki, siz katta bir ikkita mamlakatni bog'lab turar ekansiz. Ya'ni ikkita katta sulolani bog'lab berar ekansiz. Siz tufayli qarindoshlar yana yaqinlashib ketar ekan deb haliga ko'ngillarni ko'targan bo'ldik, lekin haqiqat bu hayotimizda bor shu narsa. Shunaqa oilalar borki, qarindoshlardan hech qachon uzilib ketmaydilar. Endi o'sha keyingi hadisda mollaringizga baraka kirib turadi. Albatta bir-biridagi kamko'sni o'zlari biladi. Bir-biriga yordam bersa ham o'ziga yordam bergan bo'ladi, ham uni qo'llab-quvvatlagan bo'ladi, ham uni o'sha iqtisodiy holatidan bahramand bo'lib turadi. Biror bir begonaga chiqib ketib qolmaydi. Yoki o'sha bizni xalqimizning tilida avval hech, keyin darvesh deydi. Birinchi yaqinlaringni yo'qla, yaqinlaringni ko'r, yaqinlaringga ber, yaqinlaringga bog'lan degani. Ana ular bir-biridan boylikda ham bir-biridan xabardor bo'lishadi. Boshqa odam atrofdan kelib bilmasa, qarindoshi yaxshi biladi. Endi 3-chi bandida esa o'sha hayotlari uzun bo'ladi. Yoki bo'lmasa o'sha hayotlariga ham umrlariga ham baraka kiradi. Ya'ni umrlari kechikadi debdi. Ya'ni baraka kiradi. Qanday ma'noda baraka kiradi desa, qarindosh urug'chilikni davomi ularni umriga baraka kirgani. Avval o'sha uzilib qoladigan bo'lsa, bir bordi keldi bilan bog'langan bo'lsa, yana bir qanchaga cho'ziladi. Eslab yuradiganlar bo'ladi. Otam bir paytlar tanishtirib ketgan edi. Mana bugun qudanda bo'ldik yoki bir-birimizga qiz olib kuyov bo'lishdi degan ma'noda yana bir baraka kiradi. Albatta janob Rasul akram sallallohu alayhi vasallam mana shunday qilib avval o'sha o'z davrida islom dinimizda qarindoshlarni yaxshilab o'rgatib ko'rib chiqdilar va bugungacha ular hozir arab diyorlari bizda ham bor. 7 ta otangni bilasanmi deb so'raymiz. Qani aytib berchi deb qoladi bir qarindoshlar o'tirgan paytda. Demak, bu bir-birimizni unutmayapmizmi? O'sha Rasululloh sollallohu alayhi vasallam o'rgatgan ta'lim olinglar yoki o'rgatinglar qarindosh urug'laringizni kimga bog'lanayotganingizni bilinglar degandan uzoqlashib ketmayapmizmi degan ma'noda ota-bobolarimizni surishtirib qo'yiladi. Yoki bir-birimiz uyimizga borib bir tanishganimizda ham otang kim, onang kim deb ko'plar qarindosh urug' chiqib qolganlari bo'ladi uzoqlashib ketgandan. Mana demak, o'rganishni foydasi o'g'il qizimizdir, ularni o'sha asli ota-bobomiz kelayotgan sulolamizga, nasabimizga mehr uyg'otish, ularni tanib yashash, ularni uyidan yoki shahardan o'tib ketganda beformo ketmasdan shu yerda bizning ota tomonimiz bor edi, ona tomonimiz bor edi, bir ko'rib qo'yaylik deb kirsak qanday bir ajoyib manzara, qanday bir ajoyib xulq, qanday bir ajoyib iliqlikka guvoh bo'lamiz. Shaxsan o'zimizning hayotimizda ham bo'lgan bir uzoq qarindoshimizning mahallasiga borib qolib bir kirib qo'yay deb kirsam, o'sha katta qarindoshimizni yoshlari 85 ga borgan ekan. Meni ko'rib, sizni o'zingizni ko'rmagan bo'lsam ham, tug'ilganingizdan beri ovozingizni eshitmagan bo'lsam ham, sizni shu shaklingizdan men sizni dodalaringizni tanib turibman. Sizni shaklingizda dodalaringizni nimalari ko'rindi menga deb ko'p ko'ngli to'lib haliga to'lqinlanib xursand bo'lgan. Demak, bu har bir oilada bor. Bu bir misol keltirib qo'yapman. Lekin bu har bir oilada bor. Kiring, yo'qlang, ota-bobongizni eslating, uzilishib ketmang. Kim shu hadislarni bilsa, albatta borsin. Yana domla bir narsani aytib ketmoqchiman. Masjidlarda shu tema beriladi-da jumalarda. Biz qarindosh-urug'larni aytganimizda bir otaxonlar kelib aytdilarki,
domla shu qarindoshlarga bog'laninglar degan gapni ko'p aytib turinglar. Bizi bir uzilishib ketgan qarindoshlarimiz bor edi yaqinda shu tema aytilganda kelib ko'rib ketishdi. Rasa xursand bo'ldik. Keyin qalaydan bu dilingizga tushib qoldi, qanday istab keldingiz? Uzilishib ketdik ancha o'rtada desak, jumada domlalar aytyapti. Shundan keyin bildik deyapti-da, qarang. Albatta endi buni televideniyada aytishimiz yoki bu mavzuni katta bir ko'tarishimiz bizni yashab turgan millatimizni aql, inoq jipis yanada kuchga, yanada quvvatga, yanada yaxshilikka to'lishiga sabab bo'ladi. Hali juda katta xayriyat bo'ladi buning orqasidan. Bolalarda ham, o'g'il-qizlarda ham yetalashib, qarindoshini borib ko'rsa, aynan shu bayramlarni ham maqsadi shu. Hayit bayramlarini. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallam ayduna yawmul farah, yawmul akl, yawmul shurb va boshqa hadislarda yawmul zikr bizni bayramlarimiz xursandchilik va yeyish, ichish yoki o'sha zikr yoki o'sha sila rahmi qarindoshlarga bog'lanish, ularni ko'rishdan iboratdir deganlar. Demak, bu aynan mana shu kunlarga ham rasa tushadiki, bayram bo'ldimi? Birinchi qarindosh urug'dan xabar oling. Ota-onadan keyin aka-ukalar, opa-singillar, uyoqlar davom etadi. Hatto Rasululloh sollallohu alayhi vasallam silul arhama valo bisalam. Qarindoshlaringizga bog'laninglar. Garchi bitta salom bo'lsa, berib bo'lsa ham, telefon go'shagidami, mayli uzoq yurtda bo'lsa, assalomu alaykum. Men shu palon yurtdagi qarindoshingiz bo'laman. Yaxshi o'tiribsizmi? Endi mana bunaqa uzoqda bora olmay qoldim. Shu salomimni qabul qilasiz desa, men o'ylaymanki, u odamga uyiga shunaqa bir nur kirib boradi, o'sha telefon go'shagidan bo'lsa ham. Unga quvonch kirib boradi. Yo'qotib qo'ygan, uzoqlashib ketgan, otasini, onasini siymolarini ko'zda o'tkazib turganlarning davomchilari bir telefon qilib qo'ysa, qanday kayfiyat baxshida qilinadi. Chunki Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning suyukli kuyovlari Hazrat Ali sahobalar ichida men sizlardan 5 ta narsam bilan ortiqman derkanlar. Bittasi men Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning amaksini o'g'li bo'laman derkanlar. İkincisi menin uyumda Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning uylaridan bitta inson yashaydi Fatima Zahro derkanlar. Uchinchisi men va Fatimaning o'rtasidan Rasululloh sollallohu alayhi vasallamga nabira bor. To'rtinchisi meni qonim, jonim Rasululloh sollallohu alayhi vasallamning oilasiga bog'langan derkanlar. Ana mana shunday qilib 5 ta sifatim bilan sahobalarning ichida men farqliman deb yurar ekanlar. Bu ham qarindosh urug'liklarni faxrlanib aytganlar ekanda. Ko'rsak, gaplasak, ziyoratlasak, bolalarni o'rgatsak, baraka bo'ladi, xayr bo'ladi, yurtda, elda ana shunday yaxshi jipslik, aqllik, tinchlik, totuvlikka sabab bo'ladi inshaalloh. Ashang rahmat, juda yaxshi bayon qilib berdingiz. Endi o'z-o'zidan silai rahmni uzishlik buning ayanchli oqibatlari, avvalo og'ir gunoh ekanligi, naqadar bu dinimiz bundan qaytarganligi haqida ham bir shu tomoshabinlarga tushuncha bersak. Chunki keyingi paytlarda shunaqa qavm qarindoshlarni men har xil sabablar bilan yuz o'girishayotgan, arazlashayotganlar ham uchrab turadi. To'yinki o'sha mana shunday og'ir gunohlarni odamlar tark qilsin. Buni gunoh ekanligini avvalo tushunsin. Hayotidan fayzni, barakatni qochirmasin. Mana shu mazmundagi bir suhbatni ham sizdan eshitsak. Alloh subhanahu va taolo juda ko'plab oyat karimalarda payg'ambarimiz alayhisalom juda ko'plab hadislarida ayni bir vaqtda silai rahmni bog'lashga buyurgan, chaqirgan bo'lsa, shu vaqtni o'zida uni uzishdan qaytargan. Alloh subhanahu va taolo o'zini kalomi Qur'oni Karimda marhamat qilib aytadiki, a'udhu billahi minash-shaytonir-rojim, bismillahir-rohmanir-rohim. Wattaqulloha allazi tasaaluna bihi wal arham. Sadaqallohu al-azim. Allohu taolo o'zidan taqvo qilishga chaqiryapti. Bizga o'zaro muomalalaringizda ismini zikr qiladiganingiz Allohdan qo'rqinglar deyapti. Tasaaluna bihi degani o'sha turli muomalalarda Allohning ismini qo'yamiz, bismillah deb bir gapni boshlaymiz. Yo Alloh uchun bir yordam qildingiz. Qarangki, Allohu taolodan qo'rqish bu dinning o'zagi. Musulmonchilikni poydevori, iymonni tomiri.
Mana shundan keyinoq Allohu taolo val arham. Arhamdan qo'rqinglar deyapti. Taqvo qilinglar. Arham yuqorida aytganimiz rahmni ko'pligi. Rahm degani arab tilida rahm o'zi yaxshi bilasiz domlajon, xalqimizdan biladilar. Fors tilida bachadon deydi. O'zbek tilida bola joy degan. Ya'ni bir qorindan talashib tushganlarni arham deyiladi. Endi qurbo yaqin qarindoshlar deyilganda bir qorindan talashib tushmagan bo'lsa-da, lekin yaqin qarindosh bo'lishi mumkin. Ota birligi tufayli, emakdoshligi tufayli, quda anda bo'lib qon qarindosh bo'lib ketganligi tufayli ham qarindosh bo'ladi. Bu oyat karimada Allohu taolo val arham degani mana shu tug'ishganlar bilan o'rtani uzvorishdan qo'rqinglar deyapti. Allohdan qanday qo'rqsalaringiz mana shunday qarindoshlikni rishtasini uzishdan qo'rqinglar deyapti-da Alloh taolo. Turli sabablar, turli hodisalar bo'lishi mumkin. Nima bo'lganda ham baribir qarindoshlik rishtasini uzishga hech yo'l yo'q ekan. Domlamiz yuqorida aytdilar, siylay rahim qilish vojib. Uni uzish harom amal. Qarangki, tarixda bir voqea bo'lib o'tgan. Fursatdan foydalanib bir yodimga tushib turibdi. Shu Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni xolalarining o'g'illari bo'lardi. Mistoh bin Usosa degan. Oysha onamiz Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuni qizlariga, Oysha onamizga ifk voqeasi bo'ldi. Odamlar tuhmat qildilar. O'sha munofiqlar zinoda tuhmat qilishdi. Shunda hamma lol qoldi. Sukutda bo'lib qoldilar. Payg'ambarimiz alayhisalom ham Oysha onamizning otalari Abu Bakr Siddiqni o'zlari ham, u kishining onalari ham, xolalari hayot edi. O'sha jiyanlarini onalari hayot edilar. U kishi ham nima qilishlarini bilmasdan Oysha onamizning oldilariga kelib, birga yonlarida o'tirib yig'lardilar. Oysha onamiz ham har kimga aytib ko'rdilar, lekin hech o'zlarini pokliklarini bilib turibdilar. O'zlariga bo'lgan bu tuhmatni, yomonligini ham bilib turibdilar, lekin boshqalar bunga munofiqlarning gapiga ishonib, xuddi ishongandek bo'layotgani. Ba'zi musulmonlarimiz ham o'sha tuhmatchi munofiq fitnachilarni, ig'vogarlarni gaplariga qo'shilib qoldilar. Shunga qattiq xafa bo'lganlar. Mana shularning orasida yuqorida aytganimiz Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhuning xolalarining o'g'illari Mistoh ibn Usosa ham bor edilar. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu u kishiga juda ko'p yaxshilik qilardilar. O'zi ham faqir, ham muhojir bo'lganlar, Allohning yo'lida Badr jangida qatnashganlar u kishi, ham qarindosh, ko'p yaxshilik qilib yurardilar. Lekin qizlariga bo'lgan, onamizga bo'lgan bu tuhmatga qo'shilib qolganliklari uchun qasam ichdilar. Men unga endi yaxshilik qilmayman. Qarindoshlik rishtasini tamom u bilan uzaman dedilar. Oradan vaqtlar o'tdi. Bir oy lardan ko'p vaqt o'tib, Alloh taolo keyin Oysha onamizni oqladi. O'zi kalomida oqladi. Va mana shu chog'da mavzuyimizga aloqador jihati Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu ni aynan nomlari aytilmasa-da, Alloh taolo Qur'oni Karimda sizlardan fazil egalari, keng davlatmandlar nega endi qarindoshlariga faqirlarga val muhajirina fi sabilillah Allohning yo'lida muhojir bo'lganlarga yaxshilik qilmayman deb qasam ichadi. Undoq deb qasam ichmasin. Val yafu val yasfahu balkim af qilsinlar. Kechirsinlar. Ala tuhibbuna an yaghfira Allohu lakum. Wallohu g'afurur rahim. Nima sizlar Allohu taolo kechirishini yomon ko'rasizlar. Allohu taolo g'afur, rahim zotku deb Allohu taolo oyat nozil qildi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu tushundilarki, demak ichgan qasamlari shariatga xilof ekan. Chunki aslida qasamga rioya qilishimiz kerak. Lekin ba'zida qasamlar shariatga zid bo'lsa, Allohning buyurganiga zid bo'lsa yoki qaytarganiga zid bo'lsa, ya'ni buyurganini qilmayman yoki qaytarganini qilaman deb ichilgan qasam bo'lsa, bu qasam buziladi. Albatta qasamning kafforati bor. Shu kafforat o'taladida qasam buziladi. Abu Bakr Siddiq roziyallohu anhu
bildiler ki demek hata kıptılar. Darro kasam içtiler. Şu ayet nazil bolup özlerine yetken zahatı bir kelimeni kaytara başladılar. Vallahi la ahabbu ay yagfirallahu li. Vallahi la ahabbu ay yagfirallahu li. Dib Allah'a kasam ki ben Allah mani mağfirat kılışını yakşı kuramam da. Allah mani mağfirat kılışını yakşı kurmasından ne mani yakşı kuray. Dib tınımsız şu gapını kaytarıp haligi cihanlarını olduklarına bağırdılar. Aittiler ki buldum ben kasamımdan keçtim dediler. O kişiye nafaka bir yürüyordular, nafakanı bire başladılar. Vermeye koygan, nafakadan hem ziyade kılıp kasam içtiler ki indi dediler tırıyken ben bunge yakşılığını hiç hem üzmeyim anda kasam içtiler. Demek sile-i rahim, karındaşlar bilen alakanı yakşılar şu kadar muhum iken ki hatta kasam içilse hem o kasamga raya kılınmasakken. Kefaratını berip, onun adamını tamamlandırıp ya kiyintirip ya üç gün roza tutup kasamını buzup haligi sile-i rahimini bağlaş gereken. Bana tarihte bugün bu vakıya bizge katta ibret ki bana hazır arzımagen sebepler tufayla yukarıda etkenimizdik. Aka uke, opa singil, karındaş uruglar, amaki ciyenler, toga ciyenler, halalar, bolalar dur, amaki vatçalar dur. Yüz kormaz bu keti yaptılar da. Bu nihayette uzları uçun, aileleri uçun. Cemiyet için yaman eken. Allah-u Teala başka Kur'an'larda iman keltirmeyi de gelirler. Ha, imanını kamil kımayı da gelirler. Barıp karındaşlarla rıştanı uzadılar. Ha, onlarla Allah'ın laneti böyledi ki egen. Başka ayet-i kerimelerini mazmunuya karaya da gelmesek Allah-u Teala Allah'a imanını üstüde işlep, imanını ziynetlemeyi de gelirler. İmanı kemeyi de gelirler. Barıp imanı beparva basılar. Onlar ki karındaşlarının ortadaki sile-i rahimini hem uzun bir baradılar. Eğer şunu da kıladırken bu sefer onun akıbatı da Allah'ın laneti bu kaladı onlarca. Allah'ın laneti bu cüde yamanlarsa. Değil de Allah-u Teala. Şunun için sile-i rahimini uzadırken bu sefer Allah asrasın imanımızda havf. Bularken de barı Allah'ın laneti kep kalışlığı barakken. Bunun havfı hatarı barakken. Peygamberimiz Aleyhisselam ayeti yaptılar. Her cuma akşamıda, her payşamba kunuda bandalarının namayı amalı Allah'ın huzuruna götürürlerdi. Şunda Allah-u Teala la yakbalullahu amala qati'i rahim dediler. Peygamberimiz ayettiler ki şu amallar götürülgende Allah-u Teala karındaşlar bilen alakanı uzgenli amalını kabul kımasakken. Kabul kımasakken. Kanca amalları var. Yaxshiliklari bor, ko'p yaxshiliklari bor, lekin qarindoshlar bilan aloqani uzganligi uchun bu demak yaxshi amallarni qabul qilmas ekan. Alloh sizni shuncha mehnat qilib, ter to'kib, mashaqqat bilan qilayotgan amallarimiz habata bo'lib qolishi, behuda bo'lishi, ajr savobidan, dunyo oxiratdagi yaxshiligidan mosuvo bo'lib qolishimiz xatari bor ekan. La yadkhulul jannata qati'u rahm dedilar. Qati'ur rahm karındaşları bilen alakanı uzgan adam cennetke kirmeydi dediler Peygamberimiz Aleyhisselam. Cennet, mumunlu uyu, mumunge birilgen, bağı bostan, Allah'ını koruş nasip etedigen diyardan masuba buluş bu kanda bahtı kararlık. Bana elbette halkımız, adamlarımız demek doğru düşünüp yetişlikimiz gerek. Şunun için hem bu sile-i rahimini uzuştan nihayette korkuşumuz, agar bunaqa qiladigan bo'lsak, ortidan juda ko'p yomonliklar boshimizga yog'ilib, juda ko'p yaxshiliklardan mahrum bo'lib qolishimiz xatari bor ekanda. Shuning uchun nima bo'lganda ham, hatto yuqoridagi aytganimizdek o'ta qattiq bo'lmasa bir insonning qiziga to'xmatga qo'shilib qolish, qarindoshi bo'la turib qo'shilib qolish bu insonga qattiq ta'sir qiladi. Lekin haqiqiy barkamol iymon sohibi Abu Bakr Siddiqdek zot bundan kechayaptilar. Sile-i rahimni bog'layapti. Sabirjon domla payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning bir hadislarida o'sha sile-i rahim o'zi nima degani, qanday shakldagisi haqiqiy sile-i rahim bo'ladi, bo'lishi to'g'risida aytgan hadislari bordi. Mana shu hadisni bir zikr qilib, shuni kengroq bayon qilib bersangiz. Albatta janob Rasul akram sollallohu alayhi vasallam
qarindoshlar bilan bog'langan odam qay darajada bog'lanish kerak va uni biror narsa to'smasligi kerak. U har qanday holatda ham ularga bog'lanish kerak ekanligini hadis shariflarda juda ham ajoyib bayon qilgan. Shu hadis sharifdan keyin har qanday odam bilsinki qarindosh urug'dan uzilib bo'lmasligini. Bu hadis sharif bismillahirrohmanirrohim an Abdullah ibn Amr radhiyallohu anhuma anin nabiy sallallohu alayhi vasallam qol ليس الواصل بالمكافئ ولكن الواصل الذي إذا قطعت رحمه وصلها رواه البخاري صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم Ushbu hadis sharifda janob rasuli akram sallallohu alayhi vasallam shunday marhamat qiladilar haqiqiy siylay rahim qiluvchi kishi qarindoshlari tarafidan unga qilingan aloqaga javob tariqasida bordi keldi aloqalarini qilayotgan odam emas balki ular tarafidan aloqa uzilgan paytda ularga aloqani bog'lagan kishidir dedilar. Demak, boryapmiz, u ham kelyapti, u siylay rahim bo'lyapti degan darajasi emas. U ham qarindosh urug'lik darajasi. Shunday darajalari borki, biz borsak, u kelmayapti. Biz yarasak, u yarashmayapti. Ana shunday odamdan hech qachon uzilmagan odam qarindosh urug'ga haqiqiy bog'langan odam. Demak, hech qanday joy qolmadi. Mana Abrorjon ukamizni masalalarda aytilgan Hazrati Abu Bakrdek zot farzandiga tuhmat bo'lib turibdi. Ummul mu'minin Oyisha Siddiqa onamizga janobimizning juft xolalariga bo'lgan tuhmatda sherik etayotgan qatnashtirgan o'sha qarindoshlariga bog'landilar. Va oyatda bu mazammat ham bo'ldi. Lekin janobimiz shunday aytdilarki, endi shunday bo'lsinki, biror bir qarindosh qarindoshigidan uzilib ketsa, ana shu uzilayotgan odamga bog'langani haqiqiy bog'langanidir. Hech qachon uzilib ketgandan uzilib ketmay. Ana o'zi kelmadi-da, o'zi biz borsak kelmaydi-da, shuning uchun bizga ham qoldi endi. Didigorlar ham bo'lib qolishi mumkin-da, Xudo asrasin. Sizga Alloh shunaqa bir ilm beribdi, shunaqa sizga e'tiqod beribdiki, siz qarindosh urug'ingizni uzilib ketsa ham boradigan maqom berib qo'yibdi. Siz Rasululloh sollallohu alayhi vasallam hadisda maqtagan haqiqiy qarindosh urug'ga bog'lanadigan odam, qarindoshlari uzilganda ham bog'lanib turadigan odam degan maqomda turibsiz. Shu maqomni u qarindosh sizga bermayapti, sizga beryapti. Siz boravering, bir kun unga ham Alloh taolo shuni beradi. Hech qachon demak uzilish yo'q ekan. O'sha rahim degan rishta Allohning arshida ilovli turadi, osuvli turadi. Shu rahimdan kim uzilsa, Allohning rahmatidan uzilibdi. Kim shu rahimga bog'lansa, Allohning rahmatiga bog'lanib turibdi degan hadisimiz mana haqiqiy tom ma'nosida janobimiz aytayaptilarki, hech qachon uzilmang. Uzilganlarga bog'langan odam haqiqiy qarindoshlarga bog'langan odam deb ta'rif berdilar. Allohim hammalarimizni mana shunday bog'lanuvchilardan qilsin. Amin. Endi albatta ota-ona ham omonat. Ota-ona ham dunyodan o'tadi, lekin undan keyin avlodlari, zurriyotlari, nabira shabiralar qoladiki, albatta keyingi avlodlarni ham siylay rahim qilishligidan vafot etgan kishilarga ham qandaydir bir manfaatlar yetib turadi. To'xtamay bir savobi borib turadigan sadaqa-i joriya qatorida savob borib turadigan amallarni sirasiga kiradi siylay rahim. Gohida shu xalqimizda bo'lib turadi. Endi hammasida emas, ba'zida aziz xalqimiz aslida bunga yo'l qo'ymaydilar, gohida shu endi odamiylikdan, musulmonchilikdan, o'zbekona urf-odatimizdan ozgina uzoqda bo'lib qolgan odamlarimiz mana shu yuqorida aytgan narsalarimizga ters ish qilib ota-onadan so'ng bir-birlari bilan arzimagan meros talashgan, uy-joy talashgan, bir-birlari bilan yuz ko'rmas bo'lgan holatlar bor. Aslida har narsani yechimi aziz dinimiz islomda bor. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilarki, qabrida otangni xursand qilmoqchi bo'lsang, siylay rahim qil dedilar. Demak, ota-ona o'tgan bo'lsa, o'sha ota-onani aka-ukalari avvalambor siylay rahim inson o'zini tug'ishganlar. Shu bir otadan, bir onadan dunyoga kelgan farzandlar qanchalik bir-biri bilan ahl inoq bo'lsa, bir-biri bilan mehr muhabbatda bo'lsalar, go'zal samimiyatda bo'lsalar, albatta buni oqibatida ota-onalar hayot bo'lsalar ham ko'zlari quvonch, qalblari sururga to'ladi. O'tgan bo'lsalarda mana shu hayotdagidek xursand bo'ladi, ruhlari shod bo'ladi. Payg'ambarimiz alayhissalom aytadilar,
ota-onaning ruhi farzandlarining har bir ishidan bohavar bo'lib turadilar. Agar ular yaxshilikda bo'lsalar ruhi shod bo'ladi. Ular yomonlikda bo'lsalar ruhi chirqiraydi. Ruhi iztirobga tushadi. Allohga yalinib yolvoradiki, ey Robbim, bularni ham meni hidoyat qilganingdek, bizni hidoyat qilganingdek hidoyat qilmaguncha jonlarini olmagan deb turar ekan. Shuning uchun ota-onaning ruhi shod bo'lsin degan odam ota-onadan so'ng hech ham unaqa meros talashib, boshqa qilib sen menga bormaydi. Aslida meros nisbul ilm deganlar payg'ambarimiz alayhisalom. Faroiz ilmi deb ham ataladi, farz ilmi deganlar va xavotir qilib eng birinchi ummatimdan ko'tarilib ketadigan ilm bu meros ilmi deganlar. Agar xalqimiz mana shu janjal chiqmasdan yaxshilik bilan o'rtani iymonga monand, urf-odatimizga, shariatga muvofiq qilaylik desa, har bir narsaning yechimi bor. Mana shu shariatda Allohu taolo merosni taqsim qilishni haqqini hatto payg'ambarimizga ham qoldirgan emas. Qur'oni Karimda 3 muhozarada Alloh to'la to'kis merosga oid masalani hammasini bayon qilib bergan. Tarixda Hazrati Ali karramallohu vajhahuni xalifalik vaqtlarida bir ayol kishi kelganlar. Tarix siyar kitoblarida bu voqealar keladi. Keldilarda Hazrat Aliga shikoyat qildilar qarindoshlaridan. Akam vafot etdi dedilar. Jigarim vafot etdi. 600 dirham dinor tilla qoldi ortida. 600 dinor tilla qoldi. Menga shu qarindoshlarim shu 600 tilladan bittagina tilla berdi. Qanday bo'lishi mumkin? Bu ne adolat? Nimaga bunaqa? Dedilar. Qattiq qayg'urib shikoyat qildilar. Hazrat Ali roziyallohu anhu eshitdi, biroz sukut qildilarda, biz endi urfimizda yangang bor ekan-a dedilar. Akangni zavjasi qopta orqada hayot ekan debdilar. Ha dedilar. Onalaring ham hayot ekan-a dedi. Hayotmi dedilar. Onamiz ham hayot dedilar. Keyin aytdilarki, akangni ikkita qizi bor ekan dedilar. Shundaymi dedilar. Ha, akamdan ikkita qiz qolgan dedilar. O'tgan akangdan boshqa yana 12 aka-ukang bormi dedilar. Xuddi shundoq dedilar. Ha, bo'lmasa to'g'ri qipti dedilar. Ye dedilar. A bu qanaqasi, men adolat istab kelsam, ab nima deyapsiz dedilar. 600 dinor tilladan menga bir tilla tegadimi dedilar, to'xta dedilar. Allohu taolo Qur'oni Karimda ayoliga sumun 8dan biri degan dedilar. 600 tillani 8dan biri qancha bo'ladi dedilar. 75 dinor bo'ladi dedilar. Chiqaramiz buni dedilar. Vali ummihi sudus degan onasiga 6dan biri degan Alloh. Alloh aytyapti. Buni payg'ambarimiz ham aytdi demayaptilar qarang. Alloh onasiga 6dan biri deganmi? Ana 600dan 100ini onangga ajratamiz dedilar. Endi vali ibnataihi sulisani mimma taraka. Agar 2 qiz bo'ladigan bo'lsa, otani orqasida qoladigan. O'g'il bo'lmasa, o'sha 2 qizga 3dan 2 hissasi, 3dan 1dan 2 hissa deydi Alloh Qur'onda. Ana akangni qizlariga otang akangdan qolgan molu mulkni 3dan 2 qissasini bittadan 2 qissasini ajratamiz. Unda 3dan 1 qancha bo'ladi? 2ta 3dan 1. 600 ni bitta 3dan 1 200 bo'ladi. Dirham 400 dirham 2ta jiyaningga chiqaramiz. Chiqarganda ular dedilar. Keyin aytdilarki, valiz zakari mislu haddil unsana unsayayn. Ayol erkak kishiga ayolidan 2tasini hissasi degan Alloh. Ana 12 akanga 20 o'zi 25 dirham qoldi. Ha, 2 singilga 400 ketdi, 6dan 1 onangga ketdi, yangangga akangning ayoliga 8dan 1 75 dirham ketdi. 25 dirham tilla qoldi, dinor qoldi. 25 dinordan ana har bir erkakka 2 ayolning hissasi bo'lsa, 2 dinor, 2 tilladan 12 akang oladida, senga 1 dinor qoladi. Bu qozi agar shunday hukm qilgan, to'ppa-to'g'ri hukm qilgan dedilar. Qarangki, agar biz mana shu meros ilmidan uzoqlashib ketmagan bo'lganimizda, meros ilmini qadriga yetib, shariatimizni qadriga yetib, mana shu masalalarda
aslida iymon, islom, mu'min, musulmonchilikda qanday bo'lar ekan deb harakat qilgan bo'lganimizda bugungi kundagi mana shunaqa ko'p g'avg'olar bo'lmasa-da. Va qarangki, bir meros ilmini yaxshi bilgan odam bir odamni bir og'iz gapi shikoyatidan kelib chiqib, uni qancha qarindoshi bor? Kimlari bor hayot, kimlar vafot etgan? Bilyaptilar. Hazrat Ali roziyallohu anhu demak buni juda yaxshi o'zlashtirganlaridan, hisob kitobni yaxshi o'zlashtirganlaridan, haligi 600 tilladan bunga nega bir tilla tekkanini so'ramasdan turib, mana shundoq shundoqmi, mana shundoq shundoqmi deb aytib beryaptilar. Shuning uchun har narsada aziz xalqimiz, dindoshlarimiz yaxshi bo'lib amal qilishimiz kerakki, aslida mana shu mo'min musulmonlarimiz shariatimizga murojaat qilsalar, domlalarimizga, qora domlalarimizga murojaat qilsalar hech bir dilxiraliklar, kelishmovchiliklar bo'lmaydi. Boshqa fuqarolarimiz, O'zbekiston albatta ko'p fuqarolikmiz. Qonun yo'li bilan ular endi o'zlarining ishlari bu muammoni hal qilsalar albatta yaxshi bo'ladi. Rahmat domla, juda ham bir misollar bilan tushuncha berdingiz. Alloh taolo shu xalqimizni doimo bu silai rahimga e'tibor beradigan, buni mahkam ushlaydiganlardan qilsin. Zinhor va zinhor uzilishlikdan yiroq bo'lib Alloh taolo bu og'ir gunohdan saqlasin. Endi ko'rsatuvimizning ikkinchi qismi savol javoblarga ajratilgan vaqti. Shuning uchun Sobirjon domla, mana oldimizda hayit yaqinlashdi. Ramazon sharif ham g'animat bo'lib qoldi. Demak, hayitni ham boya bir qismini aytib o'tdingiz, yaxshilik, xursandchilik kuni deb payg'ambar alayhisalom aytganlar. Demak, hayitni ham o'tkazishni bir o'ziga yarasha odoblari bor. To'g'rimi? Hayit kunini qanday o'tkazsak, biz aynan dinimiz buyurgandek o'tkazgan bo'lamiz. Mana shular haqida bir tomoshabinlarga tavsiya bersak. Albatta, muborak hayit kunlarida mu'min musulmonlarni, barcha xalqimizni, musulmonlarni urfi, odatlarida, shar'iy tavsiyalarida qarindosh urug'ini yo'qlash. Avvalo ota-onani borib ko'rish, ulardan duo olib, ularga tabrik, hayit shukuhlarini taqdim etib, keyin esa o'zini farzandlari, bola-chaqalari, yaqinlari bilan xursandchilik qilishi, bir-birlarining kayfiyatini ko'taradigan, yaxshi bir ularni sayilgohlarmi, o'yingohlarga olib chiqish, hatto taom yeyish, yaxshi taomlarni, tansiq taomlarni tayyorlash, qo'ni qo'shnisiga, yaqinlarga ulashish, ular bilan bir dasturxon atrofida o'tirish va Alloh taolani ko'p zikr qilish savob amallardan hisoblanadi. Barakalla, rahmat. Abrorjon domla, fitr sadaqasi haqida bu qanday ado etiladi? Bizni mazhabimizda fitr sadaqasini bug'doydan, arpadan, mayizdan, xurmodan bersa bo'ladi. O'zbekiston musulmonlari diniy idoramizni bu to'g'risida fatvolari chiqib, biz alhamdulillah xalqimizga yetkazdik. Agar kimdir bug'doydan bermoqchi bo'lsa, 10 ming so'mdan qiymati, 2 kilo bug'doyning qiymati 10 ming so'm deb e'lon qilindi va har bir joy o'zlarini bozorlaridagi narxidan kelib chiqib beradi. 4 kilo arpadan bermoqchi bo'lsalar, 16 ming so'm, 1 kilo arpa 4 ming so'mdan ekan, demak 16 ming so'm 4 kilosi deb e'lon qilindi. Fatvomiz chiqqan, xalqimizga yetkazdik. Mayizdan beriladigan bo'lsa 100 ming, xurmodan beriladigan bo'lsa 120 mingdan deb berildi. Mana shunga binoan, demak bu sadaqa ado etiladi. Namoz o'qilgungacha, hayit namozi tongi otganda berish mustahab, lekin hozirgi kunda ham o'sha vaqtda kech qolib qolmay, bera olmay qolib ketmay degan xavf bo'lsa, hozirda ado etilsa ham bo'ladi. O'sha boya aytgandek, qarindosh urug'larga, yaqinlarga berilsa, bu ham o'sha fitr sadaqasi bo'ladi ham. Silai rahim ikki hissa savob bo'ladi, inshaalloh yaxshi bo'ladi. Agar buni bera olmay qolib ketadigan bo'lsa, baribir beradi, lekin bu sadaqani o'rnida qila olmagan bo'lib qoladilar. Sadaqai fitr degani o'sha og'zimiz ochilganligi uchun beriladigan sadaqa. Fitr so'zidan kelib chiqib, iftorda farah bor deganlar, ikki farah bor deganlar, biri iftor chog'ida desalar, ummatimga ikki farah bor, biri iftor chog'ida, biri Allohga yo'liqqanda dedilar. Mana bir oy ortda qolib, og'zimiz ochildi. Shuni xursandchiligiga bu sadaqa beriladi. Mabodo Ramazon ro'zasini tutayotganimiz asnosida bir gapni gapirib qo'ygan bo'lsak, bir ishni qilib qo'ydik, xato qilgan bo'lsak, qalbimizda bir g'ashlik paydo bo'lgan bo'lsa, shu g'ashlikni ko'tarish uchun
bu fitr sadakası beriladi. Va albatta kambag'allarni bir ko'ngillarini ham xushnud etish murodi bor bunda inshaalloh yaxshi bo'ladi. Rahmat. Sabrjon domla, Ramazon oydan keyin tutiladigan 6 kunlik roza haqida ma'lumot bersangiz deyshibdi. Xo'p bo'ladi. Albatta muborak Ramazon oyini rozasini tutib chiqqanimizdan keyin ro'zaga biz o'rgangan bo'lamiz. Jismi jonimiz ro'za tutib, ochlik, tashnaliklarga bir qancha chidab qolgan bo'ladi. Janob Rasul akram sallallohu alayhi vasallam muborak hadislarda "Man soma Ramazona summa atbahu sittan min Shawvalin ka'annama soma dahra." Janob Rasul akram sallallohu alayhi vasallam muborak hadislarda kim Ramazon ro'zasini tutgandan keyin ortidan 6 kun Shavvoldan 6 kun roza tutsa, go'yo 1 yil roza tutgan bilan barobar bo'ladi deganlar. Bu degan gap juda ham rozadan keyingi yana rozani unutib yormasdan bir to'la keyingi oyda ham imkon bo'lsa ketma-ket, imkon bo'lmasa ora kun ora qilib bo'lsa ham tutilsa, ham rozadan chiqqandan keyin sekin-sekin roza bilan bitta-ikkita tutib, keyin taomga o'tib ketilsa, sog'likka ham o'sha tashnalik, ochlikni ham o'rnini to'ldirishga qulay bo'ladi. Va shu muborak Ramazon oyimizdan xayrlashib, yana yillik ro'zani, nafil ro'zalarning savobiga ham ega bo'lgan bo'lamiz. So'nggi savol, Abrorjon domla, mana birovlar ro'za paytida kasal bo'lib qolgan bo'lishi mumkin, tutolmay qolgan bo'lishi mumkin, zimmasida qazo ro'zasi bo'lishi mumkin. Mana shuni tutilish tartiboti, vaqtlari to'g'risida ham tushuncha bersangiz. Albatta inson issiq jon Alloh taoloni o'zi ruxsat bergan o'rinlar bor. Faman kana minkum maridun aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra dedi Alloh. Sizlardan kimdir kasal bo'lsa, safarda bo'lsa, yo shunga o'xshash boshqa ayollarning uzri bo'lsa, emizikli bo'lsa va hokazo bo'lsa, boshqa vaqtlarda demak ro'zani tutib beradilar. Safardan qaytganda, kasaldan tuzalganda, poklangan chog'larida yoki farzandlarini sutdan ayirgan ajratgan vaqtlarida tutib beradilar. Bunda qandoq bo'ladi desa, o'sha adoni qandoq tutsa, shundoq tutadilar. Tong otmasdan turib og'izni yopish kerak bo'ladi. Taqvimlarimizga qarab, mana idoramiz tomonidan yillik taqvimlar chiqarilgan. Tong vaqti berilgan, quyoshni botish vaqti, shomni vaqti berilgan. Shunga qarab, demak, saharda turib, tong otmasdan avval og'zimizni yopib keyin mag'rib bo'lganda, shom vaqti, quyosh botib bo'lgandan keyin taqvimga qarab ochamiz. Mana shu asnoda tutamiz. Inshaalloh bu albatta shu uzrli bo'lganligi uchun Alloh taolaning rahmati, marhamati keng. O'z vaqtida tutganda qanday ajr savob bo'lsa, shundoq ajr savobga ega bo'ladi. Endi ba'zi vaqtlarda beparvolik qilib hech qanaqa uzr bo'lmasdan qazo qilganlarimiz ham bor. Albatta ibodatga mehrlari jo'shganligi uchun, Allohga muhabbatlari ziyoda bo'layotgani uchun tutamiz qazo ro'zalarni. Unda ham mana shunaqa o'zimizga qaysi vaqt qulay bo'lsa, shu vaqtlarda qazo ro'zalarini adoni tutganda qanday shartlarga rioya qilgan bo'lsak, mana shu shartlarga rioya qilgan holatda tutamiz. Inshaalloh Alloh taolo hammalarimizdan bu ro'zalarimiz va qazosini tutayotganlarimizdan ham qazolarini o'z husni qabul aylasin. Shu yerda yana bitta to'ldirish qilmoqchi edim. Demak, mana shu bu yilgi o'tgan Ramazonda mabodo aytganingizdek sabablarga ko'ra tutolmagan bo'lsa, kelasi yil Ramazongacha ado qilib olish kerak. Demak, keyingi Ramazonga bo'ynida qarzi qolmasdan keyingi Ramazonga kirish kerak bo'lar ekan. Rahmat. Ishtirokingizlar uchun, ko'rsatuvimizga tashrif buyurganingizlar uchun yana bir karra minnatdorchilik bildiramiz. Rahmat. Alloh taolo qilayotgan xizmatingizlarni ulkan ajr va savoblar bilan taqdirlasin. Allohim ilmingizni yana ham ziyoda qilsin. Xalqimiz, dinimiz uchun bundan buyoqda ham qolmay tolmay xizmatda bar davom bo'lishingizni Alloh nasib aylasin. Muhtaram teletomoshabinlar, shuning bilan ma'rifiy suhbatlar turkumidan berilayotgan ko'rsatuvimizning navbatdagi soni nihoyasiga yetdi. Alloh subhanahu va taolo ushbu ko'rsatuvimizdan olgan barcha bilimlarimizni hammamiz uchun manfaatli qilsin. Bularga amal qilib, dunyo va oxirat saodatini topmoqligini Alloh barchamizga muyassar qilsin. Navbatdagi ko'rsatuvlarda yana diydorlashguncha sizlar bilan xayrlashib qolamiz. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.